Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan Abbos Ochilov va Mayus Jahongir. Mana bugun do'stim bilan birgalikda bir palov qontura qilishga qaror qildik. Hamma aytadi, osh qilish qiyin, osh qilish qiyin. Nas qiyin ekan, soat necha bo'ldi hozir? Soat taxminan primer 10:30 bo'ldi. Ha, 11 bo'pti, mayli. 11 da mana boshlaymiz, nasib bo'lsa, xudo xohlasa. Hamma narsa tayyor. Hamma narsa o'zi mana tayyorlab qo'ydik. Buning uchun bizga mayli 1 kg guruch, 1 kilodan jichagan ekan go'sht, sabzi va piyoz. Va men va katta oshpaz kerak bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Osh qilish uchun birinchi nima qilish kerak sizga savol? Mehr berish kerak, mehr. Ya, qozonga nima solish kerak? Birinchi mehr berish kerak. Yo. Nima edi? Qozonga nima solish kerak? O'z qozonda. Dekor izlash, shu gapni. Nazar solish kerak. Nazar solish kerak, vo. Ha. Vo, lishka. Qozonga nazar solish kerak, birinchi gazga qo'yish kerak. Hammasi yaxshi, uni nazaramiz qoldik. O'rtoy ham zarar. Qayb etdim anchi. Ko'p bo'ldi. Anchi ko'p bo'ldi. Do'stlar, sabzini o'zim to'g'radim. Baho berin. Qattiqroq bo'lgan bo'lishi mumkin. Aytib qo'ymanglar, kameraga ko'rinmaydi baribir. Aytib qo'ymanglar. Zo'r. Hech kim buni qattiq to'g'ra olmaydi. Azizlar, biz ham o'zi hozirgina ishdan keldik. Ya hozirgina emas, ancha bo'ldi. Anchagina kech qolib ketdik. Lekin baribir mana shu oshni tayyorlaymiz, keyin yeymiz. Undan keyin uxlaymiz. Chunki qorin och. Kecha yeganimiz bilan yuribmizmi? Kecha soat 1:00 yedikmi? Ha, ay, aytgancha biz tunda ishlaymiz, nochda. Kechasi soat 1:00 ovqatlanganimizmi? Mana hozir soat. Nasib bo'lsa, xudo xolisa 3 soatdan keyin 1 bo'ladi. 22 soat. 22 soat. Lekin baribir ochni tayyorlab, keyin yeymiz. Qiziqtirmaydi, soat 3 ga tayyorlasa ham 3 ta tayyorlab yeymiz. Go'sht solamiz endi. Mana kartoshkamizdan go'sht soldi. Endi bismilloh deb boshlaymiz. Ko'p ko'p. Yana tunardir mana ikkinchi joyga. Birinchi go'sht solganimiz sababi ko'ryapman. Go'sht solganimiz sababi go'shtni ta'mi chiqaradi. Yaxshi qovurganimizdan keyin izdan piyozni soyganimizdan keyin piyozimiz kuymaydi, asosiysi shu. Hozir endi asosiy joylarda video olib ko'rsataman. Chunki anchagina video cho'zilib ketishi mumkin. Qani, do'stlarim aziz. Davay. Qalay bo'lyapti? Bular mana go'shtimiz ham qovurilyapti. Asosda. Go'sht ketib bo'ldi qoldi. Unda yenge navbat piyozga. Aralashtirib tashlang. Bizda oshpazimiz Abbos Ochilov edi, endi biz buzilib ketdikmi deyman do'stlar. Osh qilishdan oldin eslatib o'taman. Ha, to'g'ri.
Guruşta albatta sop kılış gereği. Bilmadım sizlerde nima deyiladi. Bizde Shiva'da sopu deydi. Yani guruşta ısı suyla ıvıtıp koyasız. Gönderip kalıyorum. Bula. Üstüne bir kapağını yapıp koyalımız. Çeki çeki böyle. Bana piyozum kavruldu benim çayımda. Aslı ısı, aslı yine. Sabzını yapıp çek böyle. Kulumda kamera bu. Ne udobnir o. Mayla, kameranın yanında bir çeki koyup kavulamasak bu müydü o patlı bağırdı. Ha, yesirtme. Sadece solun yanına giyin. Ne yapayım dedi, 20 minutlar kavulmuş gerek. Sabzı soyundan keyin 20 minutlar qovurilgandan keyin sabzi anchagina bo'shab qoladi. Undan keyin donni ketaveradi. Qana bir sam kavlang chiqana. Sabzni qo'yib, kremni qo'yadi. Ha. Sabr. Yangi sabr. Desam bo'ladi. Qani. Ustani nima qilyapsiz qani? Ovqatni aralashtiramiz endi. Bir qoldi deganlar. Kelinglar, hammamiz o'shaydan. Qiynalmayapsizmi usto? Eng qizig'i biz O'zbekiston emas, Rossiyaga musofirchilikka o'xshab qilyapmiz. Yo'q-a. Hammayni hozircha yanozini qovursin. Bir qani ko'ring chiqani bo'ldi men. Ha? Sam bo'ldi. Yo, bo'ladi, bo'ladi. Qaysi suvni olish kerak? Suvni oling endi ana suvni. Olamiz. Do'stona aziz. Soling endi. Salovning, salovning. Bo'ladi. Qo'lni yomon chiqaraman. Gaz mana do'stlar. Sabzimiz hammasi tayyor. Do'stlar, guruch qoldi. Guruchni ham olib solamiz. Yok, onu gördüğü şey yaptı hazır. O yüzden çabuklarım ben de. Keşke bir tane çıkın. Hamayla. Buruş salamız. Anne benim kolu yok da sayıda. Kolu hon tayyip göre nasip olsa. Tayyip bu polis arafası da tutmuş. Ana dostlar avukatımızdan. Ozgina qolib tayyorlashiga dimaydigan vaqt ham keldi. Avval buni orasini ochamiz. Va palovga dam beramiz. Ana do'stlar, shunday gaplar. Xudo xolisa, necha minutdan keyin? 10 minutdan keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Biz bilan qoling. Mana bu yerga yaqinroq bo'ling. Bo, ana. Salgina suvni ko'proq solib yuboribmizmi?
do'stlar, oshimizdan tayyor. Osh yeyin, do'ston aziz.